Assalomu alaykum, Marg'ilon so'rlar obunachilari. Uyim joyim deydigan akalar uchun mana arzongina, baquvvatgina 2.10 ga 2.60 razmerdagi so'rimiz. Yaltirlashini qaranglar, buni yaltirlashini taglarini qaranglar, lagalari to'ptadan. Pollari shpontlik, moqchoplarda yig'ilgan. To'yinabob so'ri rosa. Dalasini qaranglar, dalasini gullarini qaranglar. Çok go'zal, çok go'zal. Bu so'rimizning narxi 1 million 800 ming so'm. Zakaz beraverasizlar. Buni hozir egalariga tashlab fikrlarini bilamiz. Qani, ketdik. Assalomu alaykum, Marg'ilon so'rlar obunachilari. Navbatdagi zakazimiz mana Rishtonga yetib keldi. Rishtonga olib keldik. Xudo xohlasa, egalarini o'zlaridan fikrlarini bilamiz. Qani, so'ri yoqdimi, yoqmadimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Assalomu aka? alaykum, yaxshi, siz kelinglar. So'rilar yoqdi, rahmat. Bundan oldin ham so'rab olganman, yoqmagan. Shularga telefonda ko'rib zakaz qiluvdim, ming rahmat. Menga yoqdi, ishlariga rivoj, Xudoga shukur, rahmat, borlariga shukur. Bundan oldingi so'rini bizdan olishmagan, boshqa joydan olishgan. To'g'ri, boshqa joydan olganman endi. Nimada ko'rib, telefonda ko'rib zakaz qiluvdim, bugun yetib olib kelishdi bir haftalarda. Rahmat, yoqdi menga. Nasib qilsin, aka. Yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin, aka. Rozi bo'ling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Laykni bosib, kommentda fikrlarni qoldiringlar. Shunaqangi savollar kerak bo'lsa, yaqinlaringga jo'natib qo'yasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.